yerde doim tik tur deydilar. Dert yomoni qarilikdir deydilar. Dardingizga darmon bo'lay otajon. Dert yomoni qarilikdir deydilar. Dardingizga darmon bo'lay otajon. Qaddingiz dardingizga darmon bo'lay otajon. Egilmasin, bukilmasin qaddingiz. Dardingizga darmon bo'lay otajon. Darmon bo'lay otajon. Umringizga umr tilab Allohdan. Dardingizga darmon bo'lay otajon. Dardingizga darmon bo'lay otajon. Dardingizga darmon bo'lay otajon. Shu to'yga xush kelibsizlar. Mana o'z nomimdan, oila a'zolarimizdan, aziz mehmonlar nomidan shu to'y bilan sizlarni chin qalbimdan tabriklayman. Aziz mehmonlar, azamat shunday taklif qilyapti. Chaqirilgan, taklif qilgan mehmonlar yetib keldi. Shunda maqsadi borki, mana shu Azizbek o'g'liga san'atkorlardan Azizbekdan Azizbekka ham Lazbekka mehmonlar nomidan, san'atkorlar nomidan duo olmoqchi.
شو أغلقا سانت كولاردان دولم أرتسلقي كلماسكا يولي كلماسو بلابتي شنقا دول سلازني دول بيجدان سراب قلمان أنا شنقا تاكل بلابتك دول ماركان آخر غاچا مهمولان كتب قلماس لازل كرك bu tövüş tonundan bulaktan taraf bulaktı. Lavranın yüze kılı ankıt yüze tanık tutma bulak kaldı. Ama yazdı kuş kayıtsılar. Dağda kayısının oğlu Barış'ın sözünü o mahallemizin, kuşlağımızın en tanıklı sıkandığını Mahmut Gözümrü Atık Bebek ama. Marhamet Bey. دهان آلم بار آن شخرم سخرای عظم مخرم سینگ دایم طلالق من چون دایم ایشگی اچم شو خلقمگه قلمان تازم کویلشتن هیچ اتالمغی سازین ایلین اکتم دلنده غرور قمتی هیچ پس سیمگندر دانالرگه قلمان تازم محبتل دلم لمالم vücudumga ato yetgan jon soyakligi so'nmas bir jahon onalarga qilaman ta'zim kuzataman odamlarni jim beraverman hammaga hamtan menga to'g'ri yo'lni ko'rsatgan donolarga qilaman ta'zim assalomu alaykum aziz eldoshlar aziz yurtdoshlar mana bugun siz biz Pomir shahrimizning o'zining mehnati bilan haqiqiy to'g'ri so'zligi bilan halolligi bilan elda obro' topgan ortiqlar sulolasiga ya'ni azamatjon dargohiga xush kelibsizlar deyman. Men so'zim boshida mana shu ortiqlar xonadon sohib-sohibalarini azamatjonni bugungi shodiyona bilan qo'shaloq to'ylar bilan chin yurakdan muborakbod etaman. Azamatjon bugun yaxshi niyatlar bilan mana shu farzandlarga to'ylar bergan bo'lsa ham yana mana shu elimni yurtimni yig'ib xalqimga dasturxon yozib faqat mana shu elga yo'qqa dasturxon yozish vaqti siz boshchilik xonadon sohib sohibalarga aka ukalarga nasib etishini Allohimizdan so'rab qolamiz. Azizlar bugun mana shu Lazizbekjon ustozlar yo'lini tanlab azamatjonni yuragidan mehrdan joy olib yaxshi niyatlar bilan mana shu Lazizbekka bir tor atab kelibdi. Bugun davramizda so'z navbati ham bo'lmaydi, faqat san'atkorlar. Mana davramizda Xorazmdan kelgan aziz san'atkorimiz Akmaljon Qurbonov bor. Qashqadaryo elining ajoyib suyukli san'atkori Ilhomjon Qo'ziboyev bor. Yana Xorazmdan kelgan aziz mehmonimiz Jamoljon Bobojonov bor. Hasanjon Mahriyev bor. Bekzodjon Haqiyev ham hozir yetishib keladi. O'zimizda endi san'atkorlar bor. Bugun Farg'onada Tomatkincha emas, Azamatjon xonadonida Tomatkincha hammaga yoqimli ishtahalar, xush kayfiyatlar tilab, dasturxonimizdagi noz ne'matlarga marhabo degan holda mana shu ajoyib san'atkorlarimizni kuy qo'shiqlarini eshitib, Lazizbekjonga bir chiroyli duo olib berishni Azamatjon niyat qilgan. Yana bir bor Azamatjon to'ylar muborak bo'lsin. Mana shu farzandlaringizni bugun mo'chal to'yda shukrona kunda o'tirgan bo'lsak, Alloh nasib etganda mana shu baxt to'ylarda, oliy dargohlarga kirish to'ylarda sizni bizga aziz eldoshlarimizga didorlashish nasib etishini Allohimizdan so'rab qolamiz. Sizga muntazirdir aziz nonimiz, nozi ne'mat to'la dasturxonimiz. Bugun xonadonda yangrar sho'x tavo, aziz do'stlar to'yimizga qiling marhabo. Aziz mehmonlar, aziz birodarlar, dasturxonimizdagi noz-u ne'matlarga marhabo deymiz. Mana qarang, Alapdan yana Jonibekjon ham yetib keldi. Hali san'atkorlarni izi ko'p yetib kelaveradi. Keling, ilk san'at nomerini ajoyib ustozlar yurtidan kelib, har birimizni mehrimizdan, yuragimizdan joy olgan, o'zining san'ati bilan tanilgan ajoyib zabardast san'atkorimiz Akmaljon Qurbonovni davramizga chorlab qolamiz. Keling, mehmon kelsa poyi aziz so'ygani to'y. G'animlik masibib berib bergani to'y. Ey ko'rganmisan shu chamanni bir kelib ko'r. Qashqadaryo ona yurtim buyuk kel bu.
yaratganning o'ziga ham suykel bo'l. Yahna tandir bezab turar dasturxonim. Totib ko'ring, tomog'imning kulchan olim. Azamatlar mehmon uchun ochar dasturxonim. Qashqadaryo ona yurtim buyuk kel bo'l. Yaratganning o'ziga ham suykel bo'l. Osmonida Alloh bergan oftobi bor. Sar tog'dan baland ori polvoni bor. Bobolarim yozgan ko'hna kitobi bor. Qashqadaryo ona yurtim buyuk kel bo'l. Yaratganning o'ziga ham suykel bo'l. Allohimning nazari tushgan buyuk kel bo'l. Yurtboshimning nazari tushgan suyuk kel bo'l. Akmaljonning qo'shiqlarida suyuk kel bo'l. Agar yurakdan qarsak chalsa shul elimga suykel bo'l. Keling azizlar, O'zbekistonimiz zamin uzra ayni daqiqalarda Qashqadaryoning zamin uzra porlab turgan yulduzlarning so'nmas saftobi ustozoda san'atkor Akmaljon Qurbonovni samimiy qashqadaryacha qarsaklar bilan kutib olamiz. Avvalambor xush kelibsiz. To'ylar muborak bo'lsin. Bağırak, toyum bağırak, bir şeylik bağırak.
Thank you.
Gülmekimden başka çeviriler mi o beyler? Dostlar keçip durman kürlü bağrımdan İmdi namus bilen ağırman eyler İmdi namus bilen ağırman eyler İmdi namus bilen ağırman eyler Sam zülfünden de orman